Asror. İşim kam, tushumam yo'q, oy oxiriga arenda berish kerak. Nima qilishga вообще boshim qotib qoldi. Ustoz, zo'r g'oya bor. Ahad Xudoyorovga o'xshaysiz. Davay zalga chiqib video olamiz. Men sizni syomka qilaman. Blogerlar orqasidan ko'proq soqqa qilamiz. Nima deysiz? Rostdan o'xshaymanmi? Kelinglar aka, nima qidirdinglar? Zalga chiqmoqchi edik, qo'shimcha ovqatlar kerak edi. Shug'ullanmoqchimiz. Bo'ldi aka, men sizni holatingizga qarab nima kerakligini yig'ib beraman. Mana aka, narsalaringiz tayyor bo'ldi. Rahmat. Mana aka, joyi ham ko'rib oldingiz. Shunda kavardandan chap qo'lda joylashgan. Sizlarda arzon ekan. Yangi ochilganligi uchun shunaqa hamma narsa arzon. Hali ko'p kelaman. Yana u bilan kerak bo'lsa aloqaga chiqaman. Rahmat. Charchamang aka. Tanas so'rasam maylimi sizlar? Ahad Xudoyorovga o'xshaymanmi? Hali har biri ko'targan toshi uchun javob berasan, atlet. Gitme bir yere, gidersen unutursun. Davay ustoz, davay, zo'r chiqadi, davay. Kommentariyaga negativ yozib, o'zingcha yirtib tashlaman deb o'ylayapsanmi negativ? Sen kommentariyani yirtayotgan payting men mushaklarimni yirtolman. Yana o'zing bilasan. Yo'lda ko'rishamiz. Aldo. Hozir boramiz. Ustoz, lasik tegibdi. Motor taqillayapti. Borib kelamizmi? Maqsadlarim yo'lida bir qadam ham jilomayman. Мы все дальше живем.